Tramp Ukraina bo'yicha keskin bayonotlar bilan chiqdi. Ukrainadagi urush tugagach, Putin yanada xavfliroq bo'ladi. Hindiston hali beri Pokiston bilan yarashmoqchi emas. Vikram Misri. Zelenskiy har qanday formatdagi muzokaralarga tayyorligini aytdi. Putin va Trampning 2 soatlik mazmunli suhbati. Ukraina masalasi muhokama markazida. Zelenskiy va Yevropa liderlari Tramp bilan gaplashdi. G'arb davlatlari Isroilga jiddiy ogohlantirish berdi. Ukrainadagi urush tugagach, Putin yanada xavfliroq bo'ladi. G'arb razvedka xizmatlarining fikricha, Ukrainadagi urush tugagach, Putin yanada xavfliroq bo'ladi. Agar Ukrainadagi janglar yakunlansa, bizga tahdid kuchayadi, deb ta'kidlagan Estoniya mudofaa vaziri Hanno Pevkur Bild nashriga. 800 mingga yaqin rus askari o't ochishni to'xtatgan taqdirda uylariga qaytmaydi, lekin yangi buyruqlar oladi. Razvedka xizmatlari u bilan rozi. Bild xabariga ko'ra, o't ochishni to'xtatgan taqdirda G'arb razvedka idoralari Rossiya qo'shinlarini Ukrainadan Finlandiya va Norvegiya chegaralarga, shuningdek Boltiqbo'yi mamlakatlari va Belorusiyaga, ya'ni deyarli Polsha bilan chegaraga tezda o'tkazilishidan qo'rqishadi. Razvedka xizmatlariga ko'ra, buning uchun allaqachon rejalar mavjud va so'nggi oylarda Rossiya tegishli infratuzilmani tayyorlagan. Ularni amalga oshirishga to'sqinlik qilayotgan yagona narsa Ukrainadagi urush. Bild manbasining ta'kidlashicha, agar yaqin kelajakda o't ochishni to'xtatish kelishuvi ro'y bersa va Rossiya uning ishonchli ekanligiga ishonch bildirsa, Zapad 2025 mashg'ulotlari chog'ida qo'shinlarini Belarusga o'tkazishi mumkin. Shu bilan birga manba eslatishicha, Rossiya 2021-yilda Ukraina chegarasi yaqinida o'z armiyasini joylashtirish uchun Belarusdagi harbiy manyovrlarni bahona qilgan. Bu safar ehtimoliy nishonlar Litva yoki Polsha bo'lishi mumkin. Tramp Ukraina bo'yicha keskin bayonotlar bilan chiqdi. Agar Ukraina bo'yicha siljish bo'lmasa, AQSh mojaroni tartibga solishni Yevropaga topshiradi. AQSh prezidenti Donald Tramp Ukrainaning hozirgi holati va mojaro bo'yicha bir qator keskin bayonotlar bilan chiqdi. Uning ta'kidlashicha, agar yaqin orada Ukraina masalasida sezilarli siljish bo'lmasa, AQSh ushbu mojaroni tartibga solishdagi asosiy rolni Yevropaga topshirishi mumkin. Trampning asosiy bayonotlari quyidagicha: Ukraina urushi AQShning urushi emas, u faqat tinchlikka erishishda vositachi bo'lishga harakat qilmoqda. Ukraina bilan muloqot qilish qiyin bo'lishiga qaramay, qurol yetkazib berishni kuchaytirish imkoniyati ko'rib chiqilmoqda. Tramp Rossiyaga qarshi sanksiyalarni kuchaytirmayotganini tinchlik imkoniyatlariga ishonishi bilan izohladi. Unga ko'ra, Putin ham mojarodan charchagan va urushni to'xtatishni xohlamoqda. Trampning fikricha, AQSh allaqachon boshqa davlatlarga nisbatan rekord darajada yordam ko'rsatgan. Har qanday holatda ham AQSh askarlari Ukrainaga yuborilmaydi. Yaqin 2-4 hafta ichida Ukrainaning urushni to'xtatish yo'lidagi harakatlari baholanadi. Vatikanning muzokaralarda ishtirok etishi AQShning jarayondan chiqishini anglatmaydi. U shuningdek bosim nuqtasiga yetilgani haqida gapirib, qizil chiziq mavjudligini aytib o'tdi. Biroq uning aniq mazmunini ochiqlamadi. Hindiston hali beri Pokiston bilan yarashmoqchi emas. Vikram Misri. Hindiston yaqin kelajakda Pokiston bilan normal munosabat